Prezident Shavkat Mirziyoyev Uchtepa tumani Naymon mahallasidagi oilaviy bolalar uyi bilan tanishdi. Mamlakatimizda yetim va ota-ona qaramog'ida mahrum bo'lgan bolalar alohida e'tiborga olingan. Davlat tomonidan berilgan imtiyozlar natijasida bunday bolalarni o'z bag'riga olayotgan oilalar ortib bormoqda. Bugun respublika bo'ylab 131 ta oilaviy bolalar uyi tashkil etilib, 808 nafar o'g'il-qiz tarbiyaga olingan. Uchtepa tumanida ham oilaviy bolalar uyi bor. Milliy gvardiya 2 qavatli binoni rekonstruksiya qilib, bu yerda 12 ta oila uchun sharoit yaratib berdi. Barcha xonadonlar maishiy texnika, mebel va xo'jalik jihozlari bilan ta'minlangan. Prezident shunday oilalardan biri, Inomjon va Dildora Davlatovalar xonadonida bo'ldi. Ularning 4 nafar farzandi bor. Yaqinda yana 4 nafar yetim bolani o'z qaramog'iga olib, serfarzand oilalar qatoriga qo'shilishdi. Qabul qilgan bolalaringizni dunyo qarashi qanday muhitda o'zgardi? Taqdan baqa kelgan endi. Mehribonlik uyida manasi milliy gvardiyaga biriktirilmasi oldin umumiy tarbiya bo'lganda bolalar masalan aksariyat bolalar bitirgandan keyin o'zini hayotda o'rnini topolmagan qizlar topokon yo'lni hech kim aytmagan ham ko'rsatmagan mana shu 9 avgustdagi 52 soni qaroringiz bilan milliy gvardiya otalikka oladi deganingizdagi har bir bolani so'raydigan otasi bor qizlarimiz ham xursand ayniqsa otajon deb keladida menga dardini aytadi yoki ularni rahbariyat bilan muammolarini ko'tarib chiqaman taklifimni bildiraman xalqimiz bag'ri keng xalq bu borada kerak bo'lsa boshqalarga o'rnak ko'rsata oladi. Shunday qilib zamonda yashaganimizga shukr qilamiz. Butun yurtimiz tinch bo'lsin, shularni qatorida O'zbekistonimiz tinch bo'lsin. Allohga shukr, tinch zamonda yashaganimizga shukr. Umringiz uzoq bo'lsin. Undan keyin ham shunday qo'llab-quvvatlar bizlarni. Allohga shukr. Hozir o'g'lingiz siz bog'da turasizmi? Shu toshlamni ham olib keldim. Shu qizlarni olgandan keyin, bolalarni olgandan keyin men olib keldim. Bolalarga tarbiya berasiz deb olib keldim. Yordam berasiz. Bu ham jasorat. Jasorat. Mana shu farzandlarimiz xudo xolasa vaqt o'tib, mani otam, mani onam deydi. Mani jonajon vatanim ota topdi menga, ona topdi deb. Shuning uchun avvalambor mana sizlarni ko'rganim va sizlarda mana shunday ser farzand bo'lib boy bo'lib, badavlat bo'lib yashaganlaring bu menga kuch beradi, qudrat beradi, yo'limiz to'g'rilgan dalolat beradi. Ilohi, mana shu yaxshi kunlaringda, shaxslaringda, to'ylaringda, yaxshi kunlaringda bizlar qo'limizdan kelgancha bir xizmat qilsak, bu buni ham savobi bor. Yetim bolalar o'z oilasi bo'lishni orzu qilishadi. Bu bolalarning mana shu orzusi ushaldi. Qani qizlarimga nima gaplar bor? Qani gapirib bering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga qilib bergan shart-sharoitlaringiz uchun rahmat. Biz ham mana shunaqa chiroyli uylarda yashayapmiz. Uka singillar olganimizdan keyin men uka singillarim yanada ko'paydi. Ulardan ko'rib juda ham xursand bo'laman. Hammamiz bir-birimizga mehribonmiz. Hammamiz bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Rahmat ona qizim. Bilaman mana shu mehribonliklaring abadiy bo'lsin. Ko'z yosh bo'lmasin. Bolalarda ko'z yosh bo'lmasin. Inoq bo'lib buni qadriga yetib yashasalaring, men o'ylayman, bundan katta baxt, boylik o'zi yo'q. Ilohim ko'z tegmasin. Ular yurtimizga ko'z tegmasin. Ota-onalarning o'z farzandlari va tarbiyaga olgan bolalar shu yerdagi 238-chi maktabda ta'lim olishadi. Majmuada 2 ta sport zali, mini-futbol stadioni, o'yin va workout maydonchalari, yozgi sahna, xiyobon tashkil etilgan. Manzarali va mevali daraxtni xollar ekilgan. Mo'jazgina tomorqada ro'zg'orbon mahsulotlar yetishtiriladi. Davlat rahbari o'quv va sport to'garaklarini kirib ko'rdi. Yoshlar bilan suhbatlashdi. Baraka topsin. Rahmat. Barakatlaringiz. Juda zo'r. Raylat tez. Milliy gvardiya taklif qilishdi. Mana ko'ringlar, mana joyga qanaqa qilib berish mumkinligi bo'lmas ham shug'ullansin. Keldik, ko'rdik, yozib bergan ro'yxatni hamma narsani o'rniga qo'yib berish. Bolalar xursand. Sizga ham xursand. Kayfiyatlaringiz qanday? Yaxshi. Yaxshimi? Sharoitlar qanday? Zo'r. Sog'-salomat. Baribir hayot shundayki, har bir inson o'zini hayotini o'zini mukammal hal qilish kerak. O'zini ustida ishlash kerak, mehnat qilish kerak. Sportdan mehnat, o'sham mehnat, ma'naviyatdan mehnat, hamma narsa mehnat. Mana shunda odam o'zini niyatlariga yetadi. Shuning uchun sizlarning ertangi kunga tayyorgarliklaring, hayotga tayyorgarliklaring, yangi O'zbekistonga munosib farzand bo'lishlari uchun hamma harakat qilamiz. Mana shuni hech qachon unutmanglar. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat.